Men ham shuncha yerda yashab birinchi marta bu so'zni ko'rishim. Jizzaxda ham shu ma'mur zo'r bo'ldi. Bugun nima? Mana yoqdan nafar bilan o'tyapti. Qo'yani ko'ryapti. Mana. Yo'ntalar mal olib ketmay. Qayerdan? Mol? Qanotlarim 11dan 12da bo'ldi bitta katta mola. Shu yerga mol olib keldingmi? Hop, bitta ichkariga. Yo'q, unaqa otlar yetib yo'q. Bachchani qarang, ot o'rtasidagi. Ko'milib yuribdi. Ey, lavami, ey. To'satdan kelib qopdi deyman bo'lsa. Yo'q, ey, bachcha. Yo'q, men hali ko'rganman yo'q. Öyle bitta mol olib kelyapti. Bitta kattasi yiroqda, keyin 10 tama qo'yapti. Ya ot baylangandan keyin tuzalmay qoladi. Öyle otlar yotib qolib ketdi. Qiyinchilik bor, lekin agar sal ketsa uyda urib beradi, lekin. Qarada, ko'z og'ishini qarang. Ko'rib bo'ldi. Yo, mana yerdan lekin tintak suv o'tyapti, napar bilan. Mana buklab uryapti-ku. Napar bilan uryapti yerdan. Bitta bo'chga kirib ketdi, qancha chiqib ketaverdi. Ay, buklamayapti. Yo'lda aqmoqasini yo'q. Lekin shuncha yashab shu yerdan suv qurgan yo'q. Ha, shu bachchaning joni bor ekan lekin. Baqotigi. Yosh bachcha u. Yosh bachcha u. Ana tomondan shunday napar norib o'tyapti suvda.